Assalamu alaykum va rahmatulloh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Robbimizga hamd sanolar bo'lsin. Bizga shunday chiroyli kun yetkazgan guvoh alhamdulillah. Aziz musulmon birodarlarim. Men sizlarga shu bugungi bir gapni aytib o'tmoqchimanki, bu alhamdulillah tabiblar to'g'risi. Tabib. Tabibni o'zlaring bilasizlar-a. Keyinchisiga men gapirishimdan oldin sizlarga bitta gapni aytib o'tay. Men hech kimga fatvo berganim yo'q. Nasihat bilan fatvo bor. Men sizlarga bir og'iz nasihat aytib o'taman. Aytmanglar bu fatvo beryapti deb. Yo'q, nasihat bu Alloh uchun. Ya'ni subhanalloh, Allohning bergan dardi ko'p. Kimda bosh og'riq, kimda yurak og'riq, kimda pochkasi, kimlar sariq kasal bo'ladi. Ya'ni saraton subhanalloh, Alloh shunaqa bandalariga dard bergan shifosini ham Alloh beradi. Alhamdulillah. Ya'ni musulmon birodarlarim, men sizlarga aytmoqchimanki, ya'ni shunaqa odamlar kasal bo'ladi. Bu kasal kasalliklarda ko'p olib keladigan narsasi bu nimadan? Ya'ni bir xil jodugarlar, sehrgarlar, qora jodugarlik bor. U odamlarda kasallikka, hatto o'limga chop keladi. Ya'ni yurak kasallik, pochka kasallik, shunaqa sehrgarlar bor, odamlarni shuni sehrlaydiki, kasal bo'lib bu odamlar o'ladi. Endi men bu gapni aytmoqchimanki, bir xil odamlar shunday kasal bo'ladi, doktorga ham boradi, shifosi bo'lmaydi, keyin yo'la yuqorib borib tabibga borishadi. Ya'ni subhanalloh, eslaringdan chiqmasin. Bunaqa kasalliklarni faqat ruqiy shariat bilan o'qiydiganlar ular davolaladi. Shariat yo'l bilan chiroyli da'vat qilib, ruqiy shariy o'qib ularga o'qib ular davolaladi. Alloh lekin shifo berguvchi. Lekin bir xil kasalliklarni tabiblar davolaydi. Lekin men sizlarga aytib o'tay, men hamma tabiblarga bu gapni aytganim yo'qman, lekin bor. Shunaqa tabiblar bor, ya'ni insonlarni shariat yo'li bilan davolaydi. Lekin bir xil tabiblar bor, insonlarni shariat yo'li bilan davolanmaydi. Men o'zim bilasizlar, 100 marta aytganman, men Tojikistondanman, Tursunzoda degan shahridanman. Men aytganim yo'q, O'zbekiston tabibi, Qirg'iziston tabibi, yo'q Qozog'iston deb. Men o'zimni shahrimdagi tabiblar aytaman. Bizda bironta yaxshi tabib yo'q. Shariat yo'li bilan davolamaydi. Da'vat qilishni ham bilmaydi. Ya'ni tabib qanaqa bo'lishi kerak? Tabib qanaqa bo'lishi kerak? Taqvodor, shariatdan bilish kerak. Shariat yo'li bilan odamlar davolash kerak. Men borgan tabibim tavhid kalimasini bilmaydi. La ilaha illalloh deyishni bilmaydi. Nima deydi? La ilaha illalloh. Oxir tavhid kalimasini bilmagan odam qanaqa tabib bo'ladi? Ya'ni subhanalloh, o'shancha bizni o'zbeklarimiz sodda. Hamma boraveradi, boraveradi. Va ko'p kishi borib shifo topmagan. Eslaringdan chiqmasin, bir xil tabiblarga aytyapman mana. Bir xil tabiblar bor, bir xil tabiblar o'tib ketgan, Alloh rahmat qilsin, shariat yo'li bilan to'g'ri yo'llarni ko'rsatgan, bu sudum daqiqa sukuniga mundaqa tabiblar bor. Lekin men aytgan tabiblar, agar shu tabiblar shariat yo'li bilan insonlarni davolaganda hamma shifo topib ketardi. Tabib yoniga boramiz, tabib avvalambor odamni vohimaga solish kerak emas. Hammasini chiroylikni tushuntirib, Qur'ondan kamina gapirib, hadislardan shularni gapirsa, o'sha kasal odamni yaxshi gapim sadaqa, ya'ni xursand bo'ladi. Lekin afsus, men ko'rgan tabiblardan bunaqani eshitganimiz yo'q. O'shaning uchun bizda ko'p odamlar foydasi yo'q. Shunday odamlarni ko'rdim. Tojikistondan 500 kilometrga, 2000 kilometrlarga borib keldi. Puli ketdi, vaqti ketdi, foydasini ko'rmadi. Nima uchun? Chunki soddalikdan va johilligidan
ilmini yo'qligidan. Tabibam johil, kelgan odam ham johilda, endi xafa bo'lmanglar. Johil degani sodda, ya'ni bilmagan, boravergan. Mumkin uni farzandi, mumkin o'sha sehrlangan. O'shani ruqiy sharat o'qmasin tabibga boradi. Hech qachon tabiblar ularni davolay olmaydi. Bizga subhanahu taolo Qur'oni Karimda Allohimiz Suratul Nahlda 69-chi oyatni ochib o'qinglar. Ya'ni shunday hayvonlardan, asal arilardan, qornilardan har xil sharobli narsalar chiqadi. Sharob ya'ni asallar, ranglar har xil degan. Ularni sizlarga shifosi bor degan. Mana shu asalni tozasi bo'lsa, bizga shifosi bor. Bu Qur'oni Karimda kelgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda o'limdan boshqa hamma narsaga foydasi bor degan, shifosi bor degan bu sedona. Sedonani bilasizlar va sedonani yog'i. Va muborak suv, zamzam suvi. Buni ham shifosi bor. Ichgan odam shifo topadi degan. Lekin ko'p kishi boradi, rezultat yo'q. Borishadi, rezultat yo'q. Agar bizda tabiblar shunaqa chiroylik da'vat qilganda, shariat yo'li bilan odamlarni davolaganda hamma shifo topib ketardi, lekin afsus yo'q. Mana savol tug'ilishi mumkin. Agar bu taqa tabiblarda bo'lmasa, o'zlari chiroylikni tushuntirish kerak. Mana shunaqa asal bor, sedonani yog'i bor, zamzam bor. Biz tabiblar yoniga borganmiz, uyida bitta baklashkada, ya'ni 30-ta, 40-ta baklashkasi bor, u qanaqa suv? Men rost bilmaysam, men ixlosim yo'q. Men ko'p tabiblarga ixlos qilmayman men. Chunki alhamdulillah Alloh avvalam bor dard bermasin. Dard bilsa ham Alloh shifoli darddan bersin. Dard bilsa men inshaalloh payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni aytgan nimalardan ichib davolayman o'zimda. Hech kimni Alloh taolo muhtoj qilmasin tabiblarga, hech kimni doktorlarga ham. O'shaning uchun birodarlar mendan xafa bo'lmanglar. Men bir nasihatni aytib o'tdim. Meniki bironta tabib kelib o'ldirib ketadimi? Kelsin, kuchi yetsa kelsin. O'shaning uchun Allohdan qo'rqish kerak. Qabr azobdan qo'rqish kerak. Bir xil tabiblar umman Alloh testdan chiqarib olgan. Pul deb nima ishlar qilmayapti? Ertaga Alloh taolaning yonida javob beradi. Men ham ertaga Alloh taolaning yonida javob beraman. Men shu aytgan narsalarga men javob beraman. Men sizlarga inshaalloh biiznillah vaqt bo'lsa, Alloh taolo umrimni uzoq qilsa, sedonani yog'ini qanday ichish kerak, ya'ni to'g'ri iste'mol qilib ichlansaga o'rgataman inshaalloh. Keyin sizga mana ko'p kishi ichadi. Mana ko'p kishi ichishadi. Nimaga shifo bo'lmaydi? Nimaga biz shuncha ichdik, bizga umuman foydasi bo'lmadi deydi? Birinchi sedonani yog'i toza bo'lishi kerak. Toza bo'lishi kerak. Keyinki buni ichaydiganda ixlos bilan ichib ketavermaydi. Ixlos bilan ichish kerak, niyat qilish kerak, Allohdan qalbdan so'rash kerak. Ana shunda inshaalloh odam shifo topadi. Salomat bo'linglar, hammalaringni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Allohimiz, Robbimiz yanagi yana shunday chiroyli kunlarga yetkazsin. Hech kimda ota-onasi kasal bo'lmasin. Musofir yurtda yurgan akalarimda, musulmonlarda Alloh taolo o'z panohida asrasin. Amin ya robbil alamin. Dard to'shagida yotgan akalarimda va opalarimda va singillarimda Alloh dardlariga shifo bersin. Albatta Alloh shifo beruvchi. Va ularga najot bersin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.